<imdil> alhamdulillah vaaltu vassalam ala rasulillah halol va harom masalasi dinimizning asosiy ustunlaridan hisoblanadi ya'ni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mashhur hadislarida al halalu bayyinun val haromu bayinun deb bayon qilib o'tganlar ya'ni halol ochiq va ravshandir harom ham aniq ochiq va ravshandir deb rasululloh alayhialotu vassalam aytganlar shu o'rinda go'shti harom qilingan hayvonlar u cho'chqa bo'ladimi yoki bismillah deb so'yilmagan e, boshqa hayvonlar bo'ladimi yoki boshqa e, go'shti harom bo'lgan hayvonlarning qaysi bo'lishidan qat'iy nazar o'sha pishirilgan idish toki ta tozalab yuvilmaguncha u haromligicha turaveradi unda boshqa ovqat halol narsani pishirsa ham toki uni qatron qilib tozalanmaguncha u ovqat halolga aylanib qolmaydi hozir savolda bergan kishi biz ishlaydigan ishxonamizda boshqa millat egalari ham o'zi ovqat pishiradi ular bilan birga bitta qozonda ovqatimiz pishadi nima bo'ladi deganlarida agar qozon o'ziga demak suvni singib oladigan holat bo'lmasa ya'ni bugungi kundagi qozonlar bo'lsa uni uch marta yaxshilab yuvib tashlashlik bilan u uh, demak pokizaga aylanadi va unda boshqa halol bo'lgan narsani pishirib iste'mol qilish mumkin bo'ladi ammo boshqa narsalar aralashtirib halol go'shtga harom go'shtni aralashtirib pishirilsa u ovqat harom bo'ladi undan iste'mol qilish mumkin bo'lmaydi chunki payg'ambar sollallohu alayhi vasallam sahobalar bilan bo'lgan bir safarda sahobalar eshakni so'yib go'shtini qozonga solib qovurib qo'yilganda o'sha qozonlarni og'darib e, to'nkarib tashlashlikka buyurganlar shunda sahobalar qozonlarni yuvib qaytib ishlatsak bo'ladimi deb rasululloh alayhi vassalamdan izn so'raganlarida keyin ruxsat berganlar va shu bilan keyin qozonlarni qayta yuvish evaziga sahobi ikromlar u qozonlarni qayta ishlatishgan shuning uchun bu savol bergan kishiga tavsiyamiz shuki siz o'zingiz ishlayotgan muassasani rahbarlariga o'zingizni musulmon ekanligingizni shu musulmonligingizning taqozosi sifatida siz halol go'sht va halol taomlar yeyishingiz diningizning talabi ekanligini demak siz ko'proq ularga iltimos qilsangiz sizni sharoit qilib berishligi inshaalloh aniq bo'ladi faqat biz o'zimizda ozgina harakat bo'lishi kerak allohu alam bissavob